Men farzandimning bir og'iz so'ziga zorman. Allohning irodasi bilan nogiron tug'ilgan. Mening savolim shundan iboratki, men inshaalloh Allohning qudrati bilan farzandimning so'zlarini, mehrini u dunyoda ko'ramanmi? Bismillah va sallatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Avvalambor Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, Alloh taolo mana shu farzandini Alloh taolo o'zi shifo berib, komil shifo bersin. Alloh bunga qodir zot. Odam umidni uzmaslik kerak. Namoz o'qib agar xolis Alloh taolodan so'rasa, Alloh taolo albatta beradi. Agarda bu dunyoda bermaganda ham oxiratda beradimi? Albatta beradi Alloh taolo. Chunki Qur'onda Alloh taolo aytganki, "Lahum ma yasha'una fiha." Jannatga kirganda ular uchun nima xohlasa bo'ladi. Siz jannatga kirganda shu farzandingizni sizga gapirishini xohlaysizmi? Albatta gapiradi. Chunki Alloh taolo aytayaptiki, "Lahum ma yasha'una fiha." Ular nimani xohlasa shu bo'ladi. Jannatga kirishlikni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Jannatga kirgandan keyin agar siz u biz jannatga kirsak, agar sizda Alloh taolo nasib qilgan bo'lsa jannatga kiring ilohim. Jannatga kirgandan keyin farzandni bu nogiron bo'lgan farzandlar bular ham inshaalloh ulamolarda ixtilofi bor bunaqangi bolalar nima bo'lishligi, majnun bo'lgan kishilar, nogironlar bular imtihon qilinadi va o'shandan keyin o'tib ular ham jannatga kirsa albatta jannatda ular gapirishligi, u yerda jannatda gapirmay turishligi bir ne'matdan man qilish bo'ladi. Ne'matdan man qilish, unaqangi siqilishlik jannatda bo'lmaydi. Jannatda biror bir g'am, g'ussa, qiynalishlik yo'q. Gapira olmaslik qiynalishdan bo'ladi. Alloh taolo o'zi shifo bersin, Alloh taolo o'zi niyatlaringizga yetkizsin. Allohumma amin.